sihirlengen sen de oylayan oylayman dedi. O anavlarını közünü açıp uçu kılıp Osmanlılar yerinin Rabbiden özge heç bir zat düşürmeganını yakşı bilesen. Albatta men seni ey Firavun halak bulu uçsan de oylayman dedi. Bas ularını yerden kozgatıp çıkarmakçı oldu. Şunda biz onu ve o bilen birge bolganlarını camlap gar kıldı. O Firavun'dan sonra Bani İsrail'e bana şu yerini masken tutunlar. Bas ahirat vadesi kelgen çağda hemen izni toprağı keltiremez dedi. Ve yüzleri ile yıkılıp yıkılarlar ve hakisarlıklarını ziyade kılır. Sen Allah'a dua kılınlar, Rahman'a dua kılınlar. Kaysi'ye dua kılsanız hem barbar. Güzel isimler 12'dir deyip ay. Namazını cüde balan avaz ile okuma. Onu cüde mahfi hem okuma. Bunun orası da bir yol tut. Sen ham bolsun, farzan tutmagan, mülkte şerigi bolmagan ve horlikten kutkarı uçu dostka zor bolmagan Allah'a degin. Ve onu mutlaka ulugla. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد قرآن الكريم ده الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم'nin özünü mucize ekanligiga ve قرآن الكريم'nin mucize ekanligini inkar qila olmaslariga bir qancha oyatlarni xitoban ya'ni tahaddiyan arab tilida tahaddi deydi bizni tilimizda bahs maydoniga chaqarish. Kuching yetadimi? Qaysi birini qo'lingdan keladi? Qani chiq maydonga deyish siyog'ida shu qabilida da'vat qilgan, xitob qilgan. O'shalardan bittasi. To'rga yaqin joyda bor bunga o'xshagan oyat. Mana bu oyatda Isro surasi 88-oyat. Alloh taolo marhamat qilyaptiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul لَإِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا diyebdi. Yani aytin ey Muhammed aleyhisselam. Muhammed aleyhisselatu vesselam'a kul kelimesi bilen büyülük diyebdi Allah-u Teala. Kul degene aytin degene. Yani biz aytin deyip hürmet manasında sızlap aytemiz. Arap lügatı da kul birlikke aytiladı. Ayt. Ey Muhammed aleyhisselam ayt. Sizge nispeten nazil kılıyetken ayetlerimizge şubha kılıyetken özlerice Muhammed tokup aldı. Muhammed bu ayetlerini tokup adamlarını özüge irgeçtiriş hohle yaptı. Atrafıge adam toplamakçı, ümmet yığmakçı dip dava kılıyetken. Seviyedeki adamlarge ayt. Bana şu kul kelimesi de özüdeki büyülükte insan psikologiyasını qiyomatga qadar o'zgar masligiga dalolat bor. Ya'ni haqni ko'rgan paytida insonlarning ruhiy holati mana shunday bo'ladi. Ya'ni insonlar o'zlarini tushunchalaridan kelib chiqib, ro'barodagi odamga baho beradi. Bu odam yig'yapti-da pul to'plamoqchi deydi. O'shanaqa deyotgan odammi? Puldan boshqa dardi yo'q. Bu odam to'playapti-da atrofiga kuch yig'moqchi dedi. Bu fikrni aytayotgan odamning fikrida kuchdan boshqa tushunchasi yo'q. Kassasida, cho'ntagida nima bo'lsa shunga qarab gapiradi odamlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga bu gapni gapirayotganlar Qur'onni o'zi to'qib oldi. Shuning uchun odamlarni shunday qilib yig'yapti degan gapiga Alloh taolo ayting. Muhammad alayhisalom ayting. La in ijtama'atil insu val jin insonu jinu toplansa bir joyga bir makonga yig'ilsa maslahatlashsa kelishsa hamma maslahat va mashvaratni bir joyga o'ringa qo'yissa nima uchun ala ayatu bimithli hadal qur'an xuddi shu qur'onga o'xshagan narsani keltirish uchun reja qilaylik kelinglar 600 bet qur'on ekan biz ham bir reja qilib o'zimiz bir qur'on yozaylik deysa La ya'tuna bimithlihi. La ya'tuna kalimasi arab tilida muzori hozirgi zamon kelasi zamonni ifoda qiladi. Hozirgi zamon va kelasi zamon fe'li istimrorni ifoda qiladi. Doimiy bundan keyin qiyomatga qadar bu da'vo haq.
Hiç kim Kur'an'ın singari kitap yazalmaydı diyebdi Allah Ta'ala. Eğer Kur'an Peygamber aleyhissalatu vesselam'a okşagen Arap cezirası da çöl, kum, tüye, yantak, kuyaştan başka narsanı körmegen adamlar içi de okşunu bilmegen, mektep körmegen, medrese okumegen, üstas tutmegen adam tamamıdan 23 yıl mabeynide fakat aytib odamlarga yodlatib undan keyin vafot qilib o'tib ketganlaridan keyin bir necha yil o'tib kitob holiga keltirgan Qur'on bir inson o'zi to'qib oladigan Qur'on bo'lganda edi mana bu xitobga allaqachon javob bergan bo'lishardi. Qani? Yozinglar qani sizlar ham. O'zingizlar emas, hamma insonni yig'inglar. Qul la in ijtama'atil insu al ins İnsan zatı ki toplap gidiyorlar. Vel cin. Bu insanın yana cinem yordam birsin. Hama cinni toplap gidiyorlar. Ala ayyatu bimithli hadal Kur'an. Şu Kur'an'a okşagan narsanı keltirişsin. Dip arkasından la ya'tuna bimithlihi. Kur'an'a okşaganını hazıran ta kıyametke kadaran nime hareket kılışsın keltiriş almaydı. وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا Çendi ki birbirlerine bu işte kömektaş bulsalar ham. Bana şu en bir mucize ayetlerden. Kur'an-ı Kerim'nin her bir kelimesi mucize. وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا kelimesi bir peytler köpçülüğünün fikirde ilmi encümeller, ilmi akademiyeler, lejneler, tüzülmegen davurlarda eğitiliyipti bu. Bugünkü günde herkende ilmi içini, işlerini akademik urunishlari bor dünyada birinchi o'rinda turadi. Ya'ni olimlar yig'ilib, bir-birlarga ko'maklashib, siz mana sohani qiling, siz bu sohani qiling deb o'tirib ko'maklashib qilishadi. Alloh taolo 1400 yil oldin akademik harakat qillaring qila olmaysan deyapti. Undan tashqari, hozirgi kundagi eng rivojlangan ilmiy kutubxonalar ko'pchilikni bir-biriga ko'maklashishi asosida bo'lgan. Masalan, Shomila degan programma bor. Nechchi million kitob bor shuning ichida. Shuni butun xalq qildi. Kimdir programmasini qilgan, hozir siz ham o'zingiz xohlagan kitobni unga kiritib, xohlaganingizni kirgizib, xohlaganingizni chiqarib chiqarishingiz mumkin. Ya'ni walau kana ba'duhum li ba'din zohirona bir qancha ma'nosi bor qiyomatga qadar ilmiy bu quvvatini yo'qotmaydigan gap. Mana shunaqangi ilmiy asosda bu ko'chada yurgan odamlarga aytmayapti Alloh taolo. İlimni tushungan, o'sha akademik harakatini qilgan, doktorlikni qilgan professorlarni qilib yurgan metodologiyasiga xitob qilyapti Alloh taolo. Mana shunaqangi metod bilan haqiqiy ilmiy asosda harakat qilinglar chiqani. Bimisli hadal Qur'an, xuddi shu Qur'onga o'xshagan bir Qur'on keltiringlarchi. La ya'tuna bimislihi, keltira olmaydilar. Walau kana ba'duhum li ba'din zohira bir-birlariga o'ta yordamchi, ko'makchi bo'lsalar ham deydi. Va bu oyatni davomida o'sha kofirlarni payg'ambar alayhi salatu vasallamga iymon keltirmagan mushriklarning bahonalarini zikr qilganda vaqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a degan bahonalarni keltiryapti. Ya'ni ey Muhammad aleyhisselam, sizge biz iman keltirmeyimiz. Kaçan ki siz huzuringizde bloklarını çıkarışınız gerek. Bizi közümüz aldı, bloklarını çıkarasız ki sizge iman keltiremiz. Yani, اَوْتَكُونَ لَكَ جَنَّتٌ مِنْ نَخِيلٍ وَعِنَبْ Hurmadan, üzümden bulgen bağlarınız buluş gerek sizde. Uşanda sizge iman keltiremiz. فَتَفَجُّرُ الْاَنْهَارَ خِلَالَهَا تَفْجِيرًا O, xurmo bog'laringiz, uzum bog'laringizni orasidan anhorlar hali vaqrab qaynab turgan bo'lish kerak. Bundan nima ko'rinadi desa, odamlarni haqni tanlash to'g'risidagi tanlovlari ikki xil bo'ladi. Bittasi haq qayerda bo'lsa, ergashaman degan tanlov bor. Buni Alloh taolo hidoyat qiladi. Alloh taolo boshqa oyatlarda aytgan hidoyatni sabablaridan biri insondagi mana shu haqqi bo'lgan intilish. Haq qayerda ekan? Qachon haq bo'lsa ergashaman degan samimiy qalbingizda inobat bo'lsa,
intilish bo'lsa Alloh hidoyat qiladi. Buni ko'p misollari bor. Salmon radhiyallohu anhu ni hayotlari bunga misol. U kishi to'g'risida ham turli xil to'qima gaplar ko'p. 300 yil yashagan ekanlar, 500 yil yashagan ekanlar falon fiston deydi, lekin tarixiy manbalarda 100 yoshga borib bormay o'tganlar. Lekin hayotlari har doim haqni qidirish bo'lgan. Dastlab otalari otashparas bo'lgan. Otalarini o'sha har kuni ertalab borib o't xudo deydi. Ularning xudosi olov. Olovni yoqadigan joyga o'tin tashab shunaqa qilib yuradigan bola bo'lganlar. Bu yaxshi din emas bu. Qatta haq bor ekan deb ko'chaga chiqsalar karvonda nasroniy diniga mansub odamlar o'tyapti. Gaplashib ularni dini yoqqan u kishiga. Hali Muhammad alayhisalom kelmagan payt. Haqni qidiryapti. Haq qayerda bo'lsa ergashaman deyapti. Otasini tashab o'sha hidoyat topaman deb nasroniylikka qo'shilib yo'l-yo'lakay xullas boshlaridan ming xil tashvish o'tib yo'l-yo'lakay uni qul qilib sotib oxiri Madinai Munavvaraga yahudiyning qo'liga qul bo'lib kelib qoladi. Alloh taoloning hidoyati. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Makkada payg'ambarligini qabul qilib olib 13 yildan keyin Madinaga boradilar. Madinaga borganda Salmon radhiyallohu anhu uzotni ko'rib, o'zidan oldingi nasroniy rohiblardan eshitgan alomatlarga ko'ra payg'ambar alayhissalotu vasallamni taniydi. Bir ikki imtihon qilib ko'radi. Ya'ni haq shu kishi bo'lsa ergashaman deb. Haqni topib ergashib hidoyat topadi. Mana bu toifa Salmon radiyallohu anhuning sifatidagi musulmonlarga Alloh taolo hidoyat beradi. Hidoyat bermasdan o'ldirmaydi, va'dasi bor. Intilish bizdan bo'lish kerak. Lekin ikkinchi bir toifa odamlar bor. Ikkinchi toifa odamlar mana bu kofirlarga o'xshagan fikrdagi odamlar. Ular nima deydi? Haq qayerda bo'lsa ergashaman emas, men aytgan joyda haq bo'lish kerak. Deydi. Payg'ambar alayhissalomga aytibdiki, senga biz iymon keltirmaymiz, qachonki seni bog'ing bo'lish kerak. Oldingdan buloqlar qaynab turgan, biz aytgan narsa bo'lish kerak deyshyapti. O'shanda senga iymon keltiramiz deyshyapti. Bu tushuncha shunaqangi zaharli tushunchaki, faqat kofirlarda bo'lmaydi. Musulmonchilikda islom aqidasini qabul qilgan u qalbida dastlab hayotida o'tgan jaholatdan qolgan asar bilan o'zini o'sha g'urur, o'zini faxri tushunchasi bilan haq men aytgan joyda bo'lish kerak degan toifalar ham kam emas oramizda. Meni domlam mana shu qolgan domlalarni tanomayman deydiganlar bor. Domla degani mulla degani manaqa bo'lish kerak deb o'zicha kriteriy qo'lib, o'sha kriteriyga ko'ra domlalarni sifatlaydiganlar bor. Sen nimaga bunaqa qilyapsan? Men ilm o'qimaganman-u, lekin ilmlilar men aytgan ishni qilish kerak deydiganlar bor. O'zlari musulmon, iymon keltirgan, lekin tushuncha, ruh, holat, dunyo qarash o'sha kofirlardan qolgan. Qur'oni Karim bizlarga xabarini bergan saviyadagi odamlar. Payg'ambar alayhissalomga sizga biz iymon keltirmaymiz. Nimaga? Oldingizda buloq chiqib turish kerak. Yoningizda xurmodan bog' bo'lish kerak. Buyog'ingizda uzumdan bog' bo'lish kerak. Uni ichidan anhorlar oqib turgan bo'lish kerak. Shunda iymon keltiramiz, deyapti. Salmon radhiyallohu anhu otashparastni oilasidan chiqib qayerda haq bor ekan? Nasroniyni ko'rsalar nasroniyga. Undan keyin boshqasiga, undan keyin boshqasiga qul bo'lib sotilib, urilib, surilib kelib hidoyat topyaptilar. Alloh subhanahu va taolo meni makrim metin degan. Makr Alloh subhanahu va taologa nisbatan makrni salbiy sifat sifatida berilmaydi. Makr bu makkorlik, xiylakorlik insonga xos tabiat. Inson bunaqa ishlarda xiyla qilmoqchi bo'ladi. Haq modomiki nafsinga, hayotinga, tushunchangga to'g'ri kelmayotgan bo'lsa ham, sen haqqa ergashing kerak. Makr qilib haqni o'zingga ergashtirmoqchi bo'lsang, Allohning inna kaydi matin deydi Alloh taolo. Meni makrim juda metin deydi. Bu nima degani? Sen qilayotgan makriga o'zingni tushirib qo'yadi. Makringizga yarasha muomala qilib qo'yadi. Al jazo min jinsil amal, payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar. Jazo
amalinin cinsinden keledi. Nima amal qilib yurgan bo'lsangiz, nima makr qilib yurgan bo'lsangiz, o'sha makrdan, o'sha amaldan siz nasibador bo'lasiz. Yoki bitta Alloh tomonidan bizga farishta kelsin deyapti. Bitta farishta kelsin-da Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini isbotlasin-da yoki payg'ambar alayhissalomning o'rniga bitta farishta kelsin-da men payg'ambarman, menga ergashinglar desin. Deyapti. Ergashmaslik uchun shartlar qo'yibdi. Asli ergash maqsadi yo'q. Sodda qilib aytganda ba'zi odamlar bo'ladi-yu. Misol uchun sizga qarz berib qo'ygan o'zi sutxo'r. Qo'lingizda cho'ntagingizda pulingiz yo'qligini biladi. Lekin siz pulni bergingiz bor, berasiz. Pulingiz qo'lingizga pul tushgan zot. Lekin u nima deydi? Hozir bir soatda topib bermasang, ikki barobar qilib to'laysan deydi. Topib bera olmasligingizni bilib, ikki barobar qilib olmoqchi bo'ladi. Razil razolat tushunchadagi. Mana shu tushunchani iymonga solishtirayotgan odamlar. Bizga hozir bitta farishta tushsin, keyin iymon keltiramiz deydi. Xuddi iymon odamlarni majburlab iltimos o'tmay qoldik biz, bizga iymon keltiringlar degandik. Vaholanki iymon insonning o'ziga foydasi bor. Siz iymon keltirsangiz, hech boshqa odamga foydasi yo'q, ya'ni boshqa odam undan manfaat ko'rishdan oldin ilk avvalo o'zingiz manfaat ko'rasiz. Iymon keltirgan odam dunyodagi barcha qulliklardan ozod bo'ladi. Insonni qul bo'lib yashashlikka loyiq bo'lgan yagona zot Alloh taolo. Allohga qullik qilgan inson boshqa hamma qulliklardan ozod bo'ladi. Nafsoniy qulliklardan, dunyo matolaridan, boyliklardan, har turli tug'yonlardan ozod bo'ladi. Faqat va faqat Allohga sajda qilgan odam ozod odam. Haqiqiy ozod odam bo'ladi. Katta manfaat bu. Haromdan saqlanasiz, hayotingiz halol bo'ladi. Birovga muhtoj bo'lmaysiz, qadardan norizo bo'lmaysiz. Alloh subhanahu va taologa iymon keltirgan odamning dunyo hayoti ham baxtli bo'ladi. Musulmon odam faqat oxiratda baxtli bo'lishligi emas, dunyoda ham baxtli bo'lishingizdan chiqarmaslik kerak. Biz dunyoda ham baxtli bo'lamiz. Iymon keltirgan odamning iymoni uni dunyoda ham baxtli yashata oladi. Qo'lingizdagi bor narsa bilan o'zingizni xursand qilib, qo'lingizdagi bor imkoniyat bilan Allohga ibodat qila oladigan saviyaga chiqasiz. Davomida yana aytayapti kofirlar. Yoki bir uyingiz bo'lsin deyapti. Shunday uy bo'lsinki yoki osmonga siz osmonga ko'tariling. Osmonga ko'tarilib, hargiz sizga iymon keltirmaymiz. Osmonga ko'tarilib, o'sha joydan biz o'qiydigan kitobni qo'lda olib tushmaganingizcha. Ya'ni qo'pol qilib aytganda, sizga iymon keltirmaymiz deyishmoqchi aslida. Haligi bo'ri bilan qo'zichoqda qo'zichoqni yeguncha bahona qiladi-yu. Sen meni suvimni loyqalatding. Meni ota bobolarimni so'kding qilib hamma bahonasi noto'g'ri chiqavergandan keyin qornim ochib kelganda uchrading o'sha aybing deb yeb qo'yadi. Xuddi shunaqa o'zi. Iymon keltirgisi yo'q. Faqat o'rtada payg'ambar alayhissalotu vassalomni bir ma'noda masxara qilishyapti, ikkinchi ma'noda iymon keltirmaymiz degan gapni o'rniga bahonalar to'qishyapti. Mana bu noto'g'ri va badbaxt fikr, badbaxt tushunchadagi odamlarning fikri bu. Alloh taolo bundan asrash kerak. Haq qayerda bo'lsa ergashaman deyishimiz kerak. Haq biz aytgan joyda bo'lsagina ergashaman deyishlik noto'g'ri bu. Bugungi kunda haqni gapir, haqni gapir, ilm o'qigan oldin amal qilish kerak deydigan odamlarning 90% shunaqa tushunchadagi odamlar. Ilmga ergashmaslik uchun to'qib chiqarayotgan gaplari ularni. Avvalam aytganimizdek, shayton ilmli bo'lgan deysham xuddi shulardan. Ilmga ergashmaslik uchun ilm sohasiga ko'lanka tushirishlik uchun to'qib chiqilgan gaplar bo'ladi.
oldin ilmliler amal qilsin degani ilmga ergashmayman degani aslida tagida. İlim o'qish ham o'zi amal o'zi. Biz qaysi amalni ilmsiz qila olamiz? Qani kim aytadi? Qaysi amalni ilmsiz bajarib bo'ladi? İlimdan oldin amal kerak deydi. Qana qilib amal qiladi ilm bo'lmasa? Oddiy 2 rakat namozni qana qilib o'qiydi? Zo'r o'qiydi, lekin betahorat. 100 rakat o'qigani bilan namoz namoz bo'lmaydi, betahorat namoz qana qilib namoz bo'ladi? Va holanki bu gaplar ilmga ergashmaslik uchun to'qib chiqarilayotgan psixologiya, bu insonning ruh holati, insonning tushunchasi shunaqa. Kofirlar payg'ambar alayhissalomga bitta farishta keltirishing kerak, osmonga ko'tarilishing kerak, o'tdan kitob olib tushishing kerak, buloging bo'lish kerak, anhoring bo'lish kerak deb bahonalarni qilishdan ko'zlagan maqsadi iymon keltirmaslik. Butun dunyoga rahmat bo'lib yuborilgan payg'ambar alayhissalomning ro'barolarida turib iymon keltirmaslikka sarkashlik qilishyapti. Bundan ortiq badbaxtlik bo'ladimi? Biz qancha ming chaqirim uzoq joydamiz va qancha ming yil keyin dunyoga keldik. Alloh subhanahu va taologa yoqqan joyimiz bor ekanki, bizda qalbimizda Alloh bizni yaxshi ko'rgan iymon bilan siylayapti bizni. Buni ne'mat o'laroq qabul qilishimiz kerak va Allohning makridan xotirjam bo'lmasligimiz kerak. Bu iymon mana shunday holatda saqlab olib o'tib keta olishimizga tashvish qilishimiz kerak. Qancha-qancha insonlar bor, dastlab iymon keltirib, keyin oqibati rasvo bo'lib ketgan qancha odamlar bor. Bundan xotirjam bo'lib qolmasligimiz kerak. Har doim iymonimizni yangilab turishimiz kerak. İmon egalari bilan suhbatlashib turishimiz kerak. İmonga da'vat qiladigan ahli ilmlarni doim suhbatlariga mushtoq bo'lib turishimiz kerak. Birinchi ma'nodagi tashvishimiz iymon ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Har doim iymonimizni tashvishini birinchi qo'yishimiz kerak. Ana o'shanda shayton alayhi la'naning vasvaslari bizga ta'sir qilmaydi. Undan tashqari Alloh subhanahu va taolo o'ziga inobat qilgan, o'zini yo'lida doimiy suratda mujohada qilib turgan zotlarni hidoyatdan mahrum qilmaslikka va'da qilgan. Allazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Bizni yo'limizda mujohada qilgan, jihad qilgan, harakat qilgan odamlarga biz hidoyat o'zimizning yo'limizga hidoyat qilamiz degan. Jihad kalimasini zikr qilsangiz ko'p joylarda avvallar ham asosan bu kalimani qo'liga qurol ko'targan odamlar ishlatganligi uchun radikal tushunchaga aylanib qolgan. Asli jihad kalimasida urush ma'nosi yo'q. 6-chi ma'noda urush bor. Jihad kalimasini 6 ga yaqin ma'nosi bor. 6-chi o'rinda urush ma'nosi bor. Uni ham o mubolag'adan kelib chiqib, harakatdan kelib chiqib, sizga bir kishi kelib qurol bilan hujum qilsa, unga qo'lingizni qovushtirib turmaslikni buyuradi shariat. Uyingizga o'g'ri kirib keldi, qaroqchi kirib keldi, siz o'z mulkingizni, nomusingizni himoya qilish uchun unga qarshi urush qilishingizni jihad deyiladi. Siz to'g'ridan to'g'ri borib, tinch aholiga borib janjal qilmaysizki. Ilm olish ham jihodning bir turi. Hamma ishingizni yig'ishtirib kelib, namozga kelib, ibodatga kelishingiz jihodning bir turi. Qo'lingizdagi mablag'ingiz, qiynalib topgan pulingizni kambag'allarga tarqatishingiz jihodning bir turi. Kitob o'qishingiz jihodning bir turi. Kitob yozishingiz ulamolarning siyohlarini shahidlarni qoniga tenglashtirilgan jihod bular. Ana shu doimiy iymonimizni doimiy suratda taftish qilib turishimiz, harakat qilib turishimiz eng katta jihodlardan biri hisoblanadi. Mana shu taftishga Alloh taolo lanahdiyannahum subulana deyapti. O'zimizni yo'limizga
Bu haqida Alloh taolo Qur'onda bitta joyda keltirgan. Aytganki, "Fala tuti'il kafirina va jahidhum bihi jihadan kabira" degan. Kofirlarga itoat qilmang, ularga qarshi katta jihad qiling Qur'on bilan degan. Ularga qarshi Qur'on bilan katta jihad qiling degan. Demak, Qur'on bilan odam o'ldirmaysiz-ku. Bunda nimaga ishora bor? Ilmga ishora bor. Mana bu joyda Qur'onni o'zi to'qib oldi deganlarga ilmiy bahsga chaqiryapti Alloh taolo. Maydonga chaqiryapti. Qani? Qo'linglardan kelsa Qur'on to'qinglar degan joyda boshqa o'rinda va jahiduhum bihi jihadan kabira deyapti. Uning ularga qarshi Qur'on bilan ilmiy mujodala qiling, ilmiy mujohada qiling deyapti. وَمَا الْجِهَادِ الْأَكْبَرِ يَا رَسُولَ اللّٰهِ Sahabalar soruşken, katta cihat nime o degende? Resulullah etken ekeller ki, مُجَهَتَتُ هَوَاهُ degen ekeller. Bu, Bayhaqi'nin rivayet edi. İmam Tabarani deyem şu rivayet barakken, o kişinin rivayet edi, مُجَهَدَتُ الْقَلْبِ degen ekeller. Kalbi bilen mücahede kiliş. Özünü kalbi bilen. Nime uçun, insan özü bilen, özünü havası, Alloh taolo barchalarimizni bu Qur'on hidoyati bilan hidoyatlasin. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlariga muhabbatli qilsin. U zot buyurgan raviyada, u zot bizga ko'rsatgan saviyada amal qilib borishimizda Alloh taolo bizlarga tavfiq bersin. Mavzuga aloqador savollar yo'qmi? Sindir olsa yan katı gel. Subhanak Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Amin. Dua qilamiz. Amin.